Shu biznes menga ko'p pul olib kelgan. Birinchi mashinamni olganman, Spark, mana shu yerda rasmi chiqadi deb o'ylayman. Keyin Lacetti olganman. Qarang, bu yulduzlar, ucha olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar bardosh bera olganlar, cheksiz tunu kun izlab o'ziga sodiq qolganlar. Qarang, bu yulduzlar, insonlar. Qarang, bu yulduzlar, ucha olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar bardosh bera olganlar, cheksiz tunu kun izlab o'ziga sodiq qolganlar. Qarang, bu yulduzlar, insonlar. Oldinda yo'l, faqat omad ko'rinmas. Sharif, bu hobbi, ko'p ham urinma. Juda ko'p pul kerak, noldan qurilmas. Ishingga borib kel, yo'ldan burilma. Uxlab olish kerak ishdan keyin. Tekstlarni bosaman g'ishtdan keyin. Necha yildirki tanish yangi yil. Yolg'iz nishonliman ishdan keyin. Necha marta o'zgardi kasbim, lekin o'zgarmadi hobbi. Qanaqa ish bo'lsa ham keyin naushniklarda o'chgani yo'q bit. Necha marta.